Так, va bolalar, короче, biza hozir bo'rinikiga ketyapmiz. Hammani, nima desam bo'ladi, o'zimni famamda kutib qolaman. Qanaqa fama desanglar, bolalar, O'zbek Monopoly. Ha, O'zbek Monopolyda kutaman, bolalar. Ha, keyin tekinga ranglar bor. U familiyasi famlarga ikkinchi rangimiz bepul. Ha, mana bolalar, ko'rib turibsizlar, famada mana o'zimni nikim Hasanboyev ham. To'g'ri bola, 14-level bo'ldim, tabriklasanglar bo'ladi. Alex fam, Famin fam, Maxim Pablo, buni hali zamdan tushirib tashlayman. Familiya famga o'tmagancha. Так, Sarvar fam, Sem fam, Strah fam, Abdumalik fam, Kevin fam, Rey Muslim, endi bilmadim, endi bu rangga pul tashlagan. Famin fam, Nava fam, Xan fam. Bolalar, va mana ko'rib turibsizlar, fam familiyalari. Ha bolalar, bular 3-ranglar pul tashlagan rangga. Ha, pul tashlasalaringiz ham bo'ladi va mana ikkinchi rang tekin bo'ladi agar sizda fam familiyasi bo'lsa. Ikkinchi rang 150, 3-rang 200 ming. Telegram gruppani olish uchun BR Karimov не reklama. Ha bola, bu o'zimni личка m. Личка mga yozsanglar bo'ladi va bola, biza 150 ikkinchi o'rindamiz bola. Tabriklasanglar bo'ladi. Oldingi o'rindan qaraganda ko'proq katta o'zgarishlar ko'p. Va bolalar, biza kam gap bo'lamizda va bo'rinikka uchamiz. Bugungi videoroligimizda biza faqat перекуп sadan endi ko'tarilamiz bolalar. Farmitdan уже odam charchadi. Voy voy voy. Ha, nimaga desanglar, уже balans bor bolalar. Ha, buni X3 aksiyada yig'ib oldim. 8 million. U вообще нереальный pul. Так, buni famaga dadib qo'yamiz. Тачка выдавальной авто семью avtopark. Va mana bolalar, o'sha kungi fama ochdim degan videodagi avtoparkimiz уже yo'q. U avtoparkni sotib yangi oldik. M8 vagon, M5, F90, 3 ta F90 bor bolalar. Hammaga уют bor bolalar, komfortda hamma yashaydi. Birinchi ranglar uchun Niva Urban, Jeep Cherokee o'shalar bor hozircha. Ну, endi bolalar, bizlar amunkalarni, serverdagi hamma amunkani olgandan keyin, так, chatni o'chirib qo'yamiz. Olgandan keyin famani hamma mashinalarini шинка qilamiz. Bugun bu 3-qismimiz. Так, qani ko'ramiz, qani 16 ta odam bor ekan. Так, ko'ramiz nima mashinalar bor. 8 million pulga qanaqa mashinalar keladi, bilmadim bolalar o'zim. Так, F10, так, Yeva bor ekan, Mitsubishi, ano forsajdagi. Так, Rolls Royce, yo, barashaka muncha qotyapti bu. Так, Kruzak. Так, boshida Kruzakdan boshlaymiz. Сколько? Qancha Kruzak? Так, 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 так. Ну, bolalar, mana bunaqa avtosalondagi Dodge, так, 3 4 хороший. Так, ana unaqasini bersinchi, PTsini. Так. PTS. Так, agar mana shu nomer bilan birga berib yuborsa, olib. Так, тут износы. Тут износ. Voy, ishnos bo'lib qoldi. Износ. Краек сколько? Yozamiz. Ну, bola ozgina telefon qotyapti. Так. Так, qani o'tiraylik. Ну, baribir buni olish kerak. O! Дай, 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 дай. Открой. Ну, нормальный bola, yaxshi. Hozir bunga так, кидай. Так, 208 ga tashi, давай, брат. Voy, mana buni qarasin. Нормально olaman degan joyim, a, yo'q, yaxshi, qaytdi. Endi ichimda so'kmoqchi bo'lgan edim. Mayli, hozir biza bunga qanaqadir bir нормальный внешка beramiz. Так, nomeri bilan birga beraversa, nomeri bilan ham yaxshi ketadi. Так. Chatni yoqamiz, biza. Так, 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 кидаешь, нет, да, нет. Чё-то, о, gaz 69. Ana армейский vinilda ekan. Так, u Kaluga akkauntimda 14-fevraldagi bor va так 2 million 800 sport bor. O, nomer номерной знак bilan ketyapti. Так, короче, bolalar, так, rahmat bunga. Qani endi meni mashinamdan tush нахуй. So'kinganim uchun uzr so'rayman. Hozir, bolalar, biza СТО ga boramiz. Man bu qana yema, bolalar, gidravlika ham bor ekan. Voy, вообще lovga olibman buni. Voy, dvigatel gidro pnevma. Ya, bolalar, agar pnevma bo'lganda, вообще shokolad bo'lib ketardi. Но endi biz o'zimiz bu mashinani shokolad narxda oldik. Ha, bolalar, hammani o'zimizni monopoliyada kutaman. Kechqurun soat, endi kechqurun o'ynolmasam ham, o'zimizni zamlarimiz, o'zimizni famdagi bolalar o'ynaydi. Nima yana desam bo'ladi? Ha, bizlar mana shu kursdagi полный bezaklarni olib olishimiz kerak, chunki так, monopolistlar bo'lsa, hammasi bilsa kerak, to'g'rimi? Ha, уже так, buni 208 ga olgan bo'lsak, biza уже buni tekstini yozib qo'yishimiz kerak. Hozir boraylikda. Так, biza шинка pinkasi teginib o'tirmaymiz, chunki шинка si нормальный ekan. Так, крузак. Endi buni bagajini ko'rsak, voy, bagajida admin skini bo'lsa boru, shunday Dominikni sotib yuboraman bora, отвечаю. Так, va mana СТО шка ga kelib oldik. Так, hozir ko'ramiz. Qani, endi ozgina bir uzoqroqqa borish kerak. Trunk u MQ bor ekan, qanaqadir skin va новогодний ушанка. Так, bizaga keraksiz narsalarni biz yo bu qanaqadir полублатка nomer. Так, qozoq. Так, nimalarni yechamiz, bola, bu yerda o'zi? Так, yechmasak ham bo'lar ekan, faqat man bu номерной знаки нормальный. Так, hozir biz ham, mayli, hozir ko'rib olaylik. Так, полный anaqasini ko'rish kerak, bagaj, hamma narsasini tekshirish kerak buni. Так, tuningdan endi bir ikkita narsalarni olish kerak, to'g'ri. Так, багажник купленный ekan. Так, qanaqadir kolxoz bo'lib tursa ham. Так, bamper, задний bamper ikkita ekan. Yo'q, bizaga bamper kerak emas. Yo, uni orqa bagajnigini ham yechib yuborganimiz yaxshi. Так, mashinani qanaqadir bir kolxoz qilib qo'ydi. Так, mana bu M5 KS ga o'xshagan anosini nima qilamiz? Так, qo'yaveraylikchi, qo'yamiz. Так, va порог ina, oy, порог ila debman, порог larimizni olib tashlaymiz va spoiler. Ну, bizaga spoiler kerak. Так, hali mashinaga hech qanaqa tiqqanimiz yo'q pul. Так, bamper oldini o'rnatdik va, bola, biza bo'rinikda ko'rishamiz shu bilan. Так, va bolalar, mana buga keluvdim va birinchi bo'lib so'radi. Ё-моё, Dominikniki ketib qoldi. Ah, onasini desin. Так, va mana bunday narsani qo'yib qo'yamiz. Endi oppa. Yaxshi. Так, klientni yo'qotib qo'ydim. Ё-моё, oy oy oy, muncha qotyapti u. Так. O. Princess Shvets. Так. Ko'ramiz. Kugo обмен. Смотря на что. Петр тренер qanaqa u? Yo. Не. Ya, men Петр kerak emas. Men boshqa mashina kerak, adashib qoldim. Boshqa mashina bo'lib qoldi. Так. Ko'ramiz, что-то buda yomon qotyapti. Так, telefonni almashtirish kerak уже. Yangilab yuborish kerak. Так, ana shu Yemila kelgan edi. Yana сколько deb so'ra. Ana u Sergey. Dun, tuk, tuk. Зайдешь внутри Сереж, Alyosh. Так, 2 8 olgan bo'lsam, 3 4 gaz. Qani, bu обмен deyapti. Senda nima bor? Sen, что у тебя есть? Yo, bolalar, bu rubrikada monopoliyada anaqa qilmayman. Короче, 3 6 kakatorgom. Так. 3 6 kakatorgom. Ha, ko'ramiz. 2 9 deyapti. Yo'q. Bizlar 3 2 gaz. 3 2ga agar соглас bersa, так. Karpas 202. Agar olsa oldi, olmasa вообще. Bugungi videoroligimizda, так. Ko'ramiz. Ya, o'zi mashinam, так. 3 millionlik tushdi. Ровно 3 millionga tushdi. Men bu ranglarni almashtirishlar bilan ko'ramiz, qani qanchaga ketar ekan. Agar endi ko'proq uzoq turib qolmasaydi. Tak, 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 tak. Mana bu yerga, ну mayli, BZR 384, man bu yerga BZR износ deb qo'yamiz. Ko'ramiz. Sokok, Sokok nima u Sokok? Qozog'iston. Karpas 58. Cho'tan shu olmas ekansan, mayli. Mayli, so'kib o'tirmaymiz. Biz ham mana shu balansimizni bugun ko'paytirishimiz kerak. Так, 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 так. Bolalar, bo'lmasam покупатель kelganda videoni boshlayman. Hozir video yomon cho'zilib ketishi mumkin.